dunyodagi eng qimmat kofini noodatiy, original usulda tayyorlashar ekan. Bu delikates qahva 1 kilogram narxi 1100 dollarga teng. Bu mukammallashtirilgan qahvani tayyorlash usuli juda ham oddiy. Fil qahva donlari bilan oziqlantiriladi. Keyin esa qachonki fil uni oshqozon ichak tizimidan bo'shatishini kutiladi. Shundan keyin esa qahva donlari filning axlatidan ajratib olinib, unga ishlov berilar ekan. Tunzidan yoki bola tuxumi Xitoyning ayrim viloyatlarida an'anaviy taom hisoblanadi. Ba'zi bir xitoyliklar uchun delikates hisoblangan bu taomni tayyorlash uchun tovuq tuxumi va yosh bolalarning siydigi kerak bo'lar ekan. Tuxumlar yosh bolaning siydigida qaynatiladi va pishgandan so'ng ichiga siydik mazasi kirish uchun tuxum posti yorib tashlanib, yana bir kun davomida qaynatilar ekan.